Voy, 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 opajonim, man siz uchun nima sotuvga olib chiqqanimni qarang. Boniylarni, voy, o'ziyam spolaridan keldi. Mana buni qarang. Toshli, top darajasiga chiqqan boniylarimizdan hamma rangidan yana повтор qildim. Gap qisqa qilib, sizga birato'la kiyib обзор qilib bera qolaman. Hozir mana buni ko'ring. Mana sizga bitta kiyib ko'rsatib beray. Mana sizga bitta kiyib ko'rsatib beray. Mana buni qarang. Отрез lari mana bunaqa yelkangizda turadi. Ikkita mana bunaqa yollari chiroyli toshli bo'lib turadi. Nima deyapti? Siz uchun narxlarni chiroyli qilib beraman, xavotir olmang, narxdan pul o'lsin, pul o'lsin. Mana buningni qarang siz. Mana sizga shuncha ranglardan tayyorlab qo'yganman. Malina deysizmi? Грязно розовый deysizmi? Mana bunaqa оранжевый deysizmi? Яркий оранжевый deysizmi? Oq deysizmi? Ivory deysizmi? Бордовый deysizmi? Mana elektrlardan qilib beramiz. Mentollaridan ham bor. Voy dod, розовый larini qarang, qanaqa yaltirab yonib turishini. Qora rangidan voy обязательно qilib beraman. Изумруд rangini ham bitta ko'ring, sizni boshingizda серьезный roq turadi. Mana ivory ranglari, mana qora va oq toshli variant.